Assalomu alaykum hurmatli kanalimiz obunachilari. Bugungi mavzumiz yana marhum Murod Xonto'rayev haqida bo'ladi. Eslatib o'tamiz, Osiyo ayig'i nomi bilan tanilgan MMA jangchisi, O'zbekiston MMA assotsiatsiya vitse-prezidenti Murod Xonto'rayev shu yilning 19-iyul kuni Toshkent viloyati Bostonliq tumanida sodir bo'lgan bir yo'nalishda harakatlanib kelayotgan Lacetti hamda BMW X5 rusumli avtomobillar ishtirokida to'qnashuv vaqtida Murod Xonto'rayev voqea joyida vafot qiladi. 5 oy davom etgan sud yakunida Murod Xonto'rayev fojiasida uning o'zi aybdor deb topiladi. Jinoyat ishi esa tugatildi. Marhum Murod Xonto'rayev oila a'zolariga va yaqinlariga chuqur hamdardlikimizni bildirib qolamiz. Do'stlar, kanalimizda yangi bo'lsangiz, obuna bo'ling va qo'llab-quvvatlashda davom eting.